Xo'p, nima gap bolalar? Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Joninglar omonmi? Balansda 900 ming bor. Videoni boshidan eslatma. Mana bu yerda videoni sekundi turadi. Video hech qanaqa videoni kesilgan montaj joylari bo'lmaydi. Eslatib o'tdim. Balansda 900 ming bor. Qo'ldan kelganicha maksimum ko'tarishga harakat qilamiz. Tak. Ochko yig'ib ko'raylikchi boshidan. Xo'p, ancha vaqtdan beri videolar bo'lmadi. Sabab to'g'risi o'zim ham shu kunlarda ozgina asabbuzarlik bo'lib ancha yeb oldim. Ancha bir 25 milliondan oshiqroq summa yeb oldim shu kunlarda. 17 ga necha berdi. Tak, yana 100 mingni urib ko'raychi. Voy haromi. 10 ga. Yana yutqizdim, jalla 50. 18 100 ming. 200 bitta urib ko'raylik, bersa chiqib ketaman. Iltimos faqat. Mon 20 ochib olganini qaranglar buni. Umuman foyda qilmadim shu o'yindan bor-u. Haromi. 200 ming. Turishni urib ko'ramiz. Yana 20 ochib oldim, haromi. Bitta bering, o'zimning pulimni qaytarib berasan shundan ham, haromxo'r. 400. Bitta uraylikmi shu joyiga? 17 ga necha? Voy jalla. Oqib oldimmi? 200 dan 2 marta bo'lib uraylikki. Bergan 1 million bilan chiqib ketaman. 17 asal. Primer 2 minut ichida 100 ming ishladik-ku, 100 ming bizga o'ta ham qimmatga tushib ketdi. Undan ko'ra boshqa o'yinlarda o'ynaganim sal suzgiroq degan, scratch kartdimi? Boshqasini o'ynab yuborganim yaxshi edi-da, 30 mingdan. O, yaxshi mana. 90 bor. O, joningizdan 480 ming bo'ldi. Qochamiz. Premier 2,5 minut. Normalni ko'tarib oldim. Qani, anu. Mana shu haromiga oqdim-da, bolalar. Mana bu bananzani bir turib, adashmasam bir marta 100 koeffitsient tushib beruvdi. 100 koeffitsient endi bir 3 millionmi, 3,5 million so'm olib keluvdi menga. Keyin qancha oqib oldim orqasidan. Solib 5 million bir marta oqdim, yana 5 million oqdim. Xullas 5 milliondan juda ko'p marta oqdim-da. 25 millionmikan? Yeb oldim shu o'yindan. Bilmayman endi. Bersa kerak bu o'yin ham. Xo'p, filetka. Oy, yaxshi. Ko'k ikkita. Qo'shish kerak edi bu. Mayli, bir 100 ming boshdan. Oy, 50 bor. Ikkita. Yaxshi. Torg'iz bor, ikkita banan. Voy haromi, banan tushmadi. 70x 400 ming. Normalniy, mayli. Anu 50 ga yaxshiroq tushish kerak edi-da. Banan ham tushmadi. 6 ta 6 tadan hammasi qadalib oldi. Voy haromxo'r. 50 ga bir yaxshiroq o'ynatib yuboramikin dedim, yeb olganimga. Hop, torg'iz tushgan bitta. Tushdi. X yo'q endi. Haromi shunaqa o'ynaganda bir marta berar ekan, orqasidan iynasini emdirib olar ekan. X shu joyga. Xo'p, X. Haromxo'r. Mayli, 500 ming, 500 ming yomon emas. Ne qilamiz? 600 ga bitta olaman. Почти foydam bu. Foydamga bitta olaman. Agar bersa ham, bermasa ham chiqib ketaman. Men endi kattaroq yutuq kutgandim bundan. Kattaroq yutib olsam deb o'yladim. Yeb olganim hisobiga. Voy jala, iltimos, haromilik qilmagin. Voy qaromi. Bitta uzum. Qanday tushmaydi? 2 marta o'ynab bitta uzum tushmadi. Hey jala. 1 300 mingdan mana uni o'ynab yuborganda ham achinmasdim bor-u. Westernga kirib ko'raymi? Yeb oldim. 3 ta 5 ta liniya bilan, tak 20 ming, 40 ming, 200 mingdan. Oy, 600 bor srazi. Qo'sh shunga bitta. Voy! Oshig'i bilan qaytarib oldi, bir marta berib bu ham. Voy haromxo'r. O'zimiz summa 200 ming. Qanday liniya bo'lmaydi? 400. Ya chiqaylik bundan borib, bu kasha qildi hamma yo'q. Emib o'ynayapti xullas, bilmayman endi. Mana buni o'ynaymiz. Tavakkal endi 6000. 6 yana hop hop 7. Tak, 7 ga harakat qilib ko'ramiz endi. 25 ming bilan. Bittada yo'q. 2 3 ta bitta ko'tarib ko'ramiz. 3. Yaxshi, 140. Tak, bu yog'iga bitta dagon qilib ko'rib, 7 dan keyin 7 berib yuborish ehtimoli bor. Voy haromxo'r. Ilashdim bunga 7 tushar. 7. Yaxshi, 290 bitta qo'sh. Yaxshi, 900 bor. Bitta iltimos 7 ni bering boy aka. Bitta. Yaxshi, 1 200 000. Normalniy. Yeganimni qaytarib oldim. Bu anonisi bermasa, bananzasi bermasa bunga kirib ko'ramiz. Bilmadim endi. Berami yo'qmi ko'ramiz endi. Bitta bersa yaxshi berib yuboradi bu ham. 2 bo'lib olib ko'raymi? 600 mingdan. Davay 750 dan qani? Tekinimi? 3 tushdi. 750 dan 2 martaga yetadi, chunki spin bersa kerak, pul bersa kerak, вообще tekin o'tkazib yubormasa kerak. Tak. Oy, ko'k ketdimi? Ketdi-da, x kerak. Voy, 46 ming. Haromi. Ko'pchilik bolalar Telegram kanalda so'rayapti. Telegram kanal mana shu profilga kirsanglar, profilda boshida chiqib turibdi. Oy, ketdi. Qo'sh yana x, 2 emas. Bitta ko'k. 2 ni o'ynatganini qaranglar buni. Telegram kanal nimada chiqib turibdi? Profilga kirsalaring, profilda turibdi, bemalol o'tsanglar bo'ladi. Tekin o'zim 6-7 koeffitsiyentli kuponlar tashlab turaman. Undan tashqari qidiruv joyi bo'ladi-yu Telegramda. Shu joyga Ziko pastki chiziqcha stavka deb yozsanglar chiqib keladi. O'zi bitta bor, xolos bizning Telegram kanal. Nima qilyapsan? 200 ming berib qo'ydi. Qizil. Voy haromxo'r. Kulyapti-da bu bor-u. Oxirgisini dada desam ham qaytarib bermaydi endi. Bo'ldi. Yetmadi, 600 mingga yetarmikin dedim. 750 dan 2 martaga yetmadi. Haromi. Bitta qo'shgin, iltimos. Ko'k ketdi. X qo'shib yubor, 3 emas faqat. Haromxo'r. Kattaroq bir 10 bilan boshlamaysanmi? Xo'p. Yaxshi, yana x x x x. 3 8 x 16 mingga 12 ta spinga. Qani necha pul berar ekan bu normalniy boshlanishiga? Yomon emas. 180 ming qaytdi. Bu yog'iga qo'shib bersa beradi-da bu ham. X X ko'kam ketdi. Oy, yetim. Yaxshi, mayli. 13 200 ming. 10 ta spin bor. Mana bu yerda 13 x ham bor. Qo'shib tursa bo'ldi bu yog'iga. Mashaqa haromi peli bor ekanda, harom. Bunisi x yo'qmi? Ey, tasha! Iltimos. 2 bo'lsa ham tasha, iltimos. Voy, itvachcha. Uf, voy haromi. Qachamda ko'karaman men ham. Haromi 40 mingga tashlamadi. 40 mingga 2 bo'lsa ham tashlab qo'yganda 500 ming kamida bor edi. Pulimni qaytarib berardi hech bo'lmasa, undan oldin ketganini. Jalla. Itvachchani bolasi. 600 ming ko'rsatyaptimi pulimi? Mana 600 ming berdim. Ha, undan oshiq ortgan puli ham bor edi-yu. 4 sirazi ne qilamiz? 120 ni urib ko'raman bittaga. Hech bo'lmasa 4. O, joningizdan, joningizdan yaxshi. Shu o'yin bor, meni cho'tki beradi. Hali hammada bo'ladi-yu bitta zo'r o'yin. Shu menga mana shu o'yin zo'r podeshka qiladi ko'proq. Tak. Ne qilamiz endi? 5 marta urdim, bu yog'iga. Voy, 8. Seni poddeshkingga uray. Bitta berib yubormasa qiyin-da. 8 yo'q ekan bu ham. Xullas, kasha bolalar. Xo'p, yana 1 million solib ko'rdim, bilmayman endi. Mana shunaqa yesa yevoryapti-da bu haromi ham. 100 mingdan bitta uraydi, xohlaganda bitta berib yuboramikan? Yedi-yu bu. Voy, 10 iltimos. Voy, haromi. 2 beryapti. 4 yomon emas. 20 ni ushlab olay, bitta 6 jonim, mayli. Bitta xohlaganingni qo'sh. 4 bo'lsa ham bo'ldi. Normalniy. Keyin bolalar 3 minut 4 minut mana bu tepada raznitsa qiladi soat, chunki pul tushishi uchun ozgina vaqt ketib qoladi. Ha, endi haromxo'r. Qaysini o'ynashni ham bilmaysan bor odam. Ha, mana shuni o'ynaymiz endi yana. Bitta olaman shundan bor, bugun 5 million 6 millionga bitta ko'taraman mana shu haromidan. Yevordida, yaxshi yeb oldim bu nimaga? 20 milliondan oshiqroq yeb oldim. Keyin agarda yangi boshlamoqchilar bo'ladigan bo'lsa, bu ham mana oldindan eslatyapman. O'ynab yurgan odam biladi o'zi, bu o'yinlarni tashlash qiyin narsa. Primer 2016-yillardan beri o'ynab keladigan bo'lsam, ancha vaqtli nimamdan kelib chiqib aytaman, bu o'yinlarni tashlash qiyin. Shuning uchun agar yangi boshlayotganlar bo'lsa, iloji bo'lsa o'ynamanglar. Chunki bunda yutishdan ko'ra yutqazish ko'proq. Masalan, beradi, bermaydi emas, shu bergani uchun ko'pchilik o'ynaydi, lekin shu berganini o'ta ham ko'pchilik, bir 99% odam desam ham bo'laveradi, ushlab qola olmaydi. Shuning uchun ko'pchilik yeb qo'yadi. Banan. Hop. 2 gami, haromi. Agar yangi boshlamoqchi bo'lsanglar, iloji bo'lsa o'ynamanglar. Tak. Qo'sh. Men nima qilyapsan? Itvatcha. Sliva ketdi. O 20 bor, yana qo'sh. Ketdi. Ikkita torg'iz. Ketdi, uzum. Bor, yana yana x x x. Mayli, shu turishi ham yomon emas. 600 ming pashti. Hop, sliva ketdi. Qo'sh yana. Oy, yaxshi. X x x. Mana shu joyga 50 ga 100 tushsa zo'r bo'lardi-da. 900 ming. Boshicha nima qilib turib berdi oxirida 400 foydamiz qildim. Tashqi qilgan foydamga sotib olib ko'raman. Bu bermasa padrayat bermay qo'rar ekan. Jang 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 deb 2 million, 1,5 milliondan 1,5 milliondan sotib olyapman. Padrayat yeb yubordi-da. 1,5 millionni buni maksimum sotib olishi. Haromilik qildimi yana? Voy jala. Mana shunaqa haromlik qilsam mutga tushib qolaman-da. Umuman asablar dosh bermaydi. Uzum ikkita, bitta ekan, bitta ham tushmadi. O'ynagin, haromxo'r. Banan ikkita. O'yna x x. Ey, qanjuq. To'rg'iz. Voy yetim. O'ynamanglar shu itvachchani bolasini, o'ynamanglar haromg'ini bolasini. 2 8 kerak ama. Onasini emsin itvachcha. Hop, yana 2 million soldim. Bilmayman, oxirgi marta yutganim 30 million yutuvdim. 27 million ekan, 30 million emas, 27 million yutuvdim. Pashti yarmidan ko'pini olib kelib bo'ldim qaytarib. Bugun ham yeydigan bo'lsam, polni yeb olgan bo'laman-da. Ey, haromi. 2 ekan, 4 bo'lganda ham bo'laverardi, shu bor. Voy haromxo'r, 2. Bitta 10 da bo'lsa ham berib yuborgin. Shunda ham bir yaxshi yutmayman shunda ham, itvachcha. ...15 chiqdi degandim hozirgi joygacha. Ey! Ey haromxo'r. Kech bo'lmasa bu ham yo'q ekan. Oy. Oy, itvachchani bolasi. Omad kelmasa qiyin ekanda, mana shunaqa yemib, ezib o'ynaverar ekan. 100 mingni. Shu bermasa endi bilmadim. Bu ham bermasa chiyib kelib uxlashim kerak ekan. 10. Hech bo'lmasa. 10. Yaxshi, 7. 400 bor. Hop, yana bitta 10 ni ber, hech bo'lmasa yo 20 ni. Chiqib ketaman. O, yaxshi, yaxshi, 800 bor. Bitta 10 yo 20 iltimos chiqib ketaman. Shuni qo'sh. Voy, 10 tushdi degandim bu joyga. 20, 20, 20, 20. Yomon emas, mayli shu turishda ham 2 million 900. Mayli, bitta qo'sh, 7 ni bo'lsa ham chiqib ketaman. 3 milliondan o'tkazib olay ozgina. Shuni biladida chiqib ketishim, shuning uchun bermayapti bu ham. 3 million. Bitta. Xohlaganingni 7 ni bo'lsa ham, 10 bo'lsa ham, 20 ni bo'lsa ham chiqib ketaman. Bir xil joy tushyaptimi? Qanday bu? 20. Yana xuddi shu joy aylanib kelib bitta joyda tushiryapti bu ham. Ketaverishim kerak degan 3 millionda. Bitta ber shuni. Yaxshi, mayli 1 million 400. 20 tushganda 4 million edi. Xo'sh, bitta yana 7 ni olsa ham. O jonim bo'ldi, onasini emsin. 3 million 400 ga ko'targuncha azob bo'lib ketdi. Endi mana u haromini endi o'ynayman. Yeb oldi-yu, yaxshi yeb oldi. Bitta berib yuborishi ham bor buni. Oy, 8 600 bor hozircha. Bitta ber. Berganini yassab yurib oldi yana qaytarib. 15 ham yo'q ekan. Voy haromi. 4-chi, 4 qaranglar buni. Voy! 50 ni kutgandim shu joyga. 1 million qolsa chiqaman. Ey, nima qilasan mana shu 30 ni ko'rsatib bermasang, qanjuq. Ey seni. Bittasidan olib bittasiga berib chiqyapman. Bilmayman endi buni nima qilsa bo'ladi bu jalabni. Hop, kelmasa qiyin, mana shunaqa omad kelmasa bir ezg'ilab o'ynaveradi. Ber endi, iltimos. Ha deb yeyapsan, yeyapsan, bitta berishing ham kerak-da. Oy, torg'is ketdi. Yaxshi, 10 emas, qo'sh x8. Boshidan 200 ming. Yaxshi. Voy, ketdi dedim, uzumdi. Fioletga ikkita yo bitta olma. 6 ta ko'k tushib kelyapti tepadan. Mana bu kvadratcha. Banan. Voy, sliva ham 7 ta. Jallab ekansan bor-u, jallab ekansan. 300 mingga olaymi? Olamiz, bo'pti. Ezib o'ynayapti-yu hammasi. 6 millionda enasini Uchqo'rg'ondan ko'rsatib yubordim. Banan ketdi. 80 mingga chala. Ketdi X shu joyga. X 12 mingga ham X bermaysanmi? Ko'k ham ketdi. 12 emas, kattaroq. Xullas, o'zimiz 500 da yuribmiz. Hech qancha foyda ham qilmadim, boshqa ham qilmadim. Undan bunga kiraman. 2 itvatcha bermayapti-da, 4. Mayli 2. 8 bo'lganda ham ashinda ham pul qaytmasdi bor-ku. 2. Itvatcha bu yedi yana. Mana senga o'sha kayf. Yana 3 million. Yiqilgan kurashga to'ymabdi deb turib, mana shu yerda bolalar cho'kib turgan kema mana shu dars cho'kib ketaveradi. Oqib oqib ketyapman. 10 ni ber, hech bo'lmasa iflos. Haromini bolasi. 2, o'zimni pulimdan bir foydaga chiqay, foydaga chiqay, jalab. 4, 250 ming. Invordingu 4 milliondan oshiq pulni yeding. Qanday bu bermaysan? Voy haromxo'r. Ey jalab, yurakni og'ritmagin. Umuman bermadi bu itvatcha. It. Voy qanjiq. Mana shu turishda o'zida 10 million oqib qo'ydim. Qanday bu? Ey! Voy harom. Qaysini o'ynashni ham bilmaysan bu itvachchani bolasini. Уже yonib bo'ldi-da, miya yondi уже. Seni abratkingga uray. 10 bo'ldi. 4 million 200 bolalar. Normalniy. 10 ga kiraman endi. Shu foydani bosib ko'raman. Qanaqasiga to'rala burchida 8 bor, bitta to'g'ri kelmaydi. Shuncha o'yinda ham yeydimi shuncha ham? Voy itvachcha. Oy, 8 bo'lmaysanmi shu? 2. Oy, yaxshi. Bitta qo'sh shunga, haromi. Shuncha yeding. Voy haromxo'r. Anu 8 dan keyin qochiverish kerak edi ekan bundan. Bitta qo'shadi deb hamma yo'qda enasini emdirdim. Qo'shadi, enasinikiga qo'shadimi bu? Oy, yaxshi, yaxshi, haromi. Karabilni o'zi bilan qonatib qo'ydi. Bitta 10, 10, 10. Qo'shvor bitta, haromxo'r. 2, mayli 2 bo'lsa ham ber faqat. Yana. Yana, meni bitta ber, mayli chiqib ketaman. Shu bitta hamma meni xonavayron qiladi-da. Bitta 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 4. 8 asal, asal bor-u. Bo'ldi, 7.5. Endi mana unga kirib ko'ramiz. Yaxshilar oq oldim, bilmayman, mana shunaqa bitta bermasa bermay ham qo'radi bu, haromida bu. 40 200 mingdan. Bu ham boya yeb olgan. Bitta qo'shib yuboring. Ey. Umuman bermadi-yu bu. Yomon emas, 1 million 200. Pashta o'zimiz summadamiz, 100 ming. Ya bu yog'i. Xo'sh. Voy haromi. Qo'shganim hisobga berdi-da bu. Oy, abratkami bu? Vahima abratka ekan, jala. Haromi. Bitta bersa kerak, bunday yeyormasa kerak. Itvachcha ber, iltimos. Voy jala, nimaga meni peshanam bunaqa darajada sho'r? Ey onang seni qalay. Ey peshanamga seni 1.5 million beryapti oxirida. 1 million. Oy, yana 1 million, mayli, ber, mana shunaqa qilib bo'lsa ham 500 ming. Bitta liniya bermasang qiyin. Ey jalla. Haromi. Haromini bolasi. Yomon yedim bor-u, yomon yedim bugungi kungi peshanamga qo'tag'im bilib. Ey, it qandi. Voy itvachcha, qandi. Ye badaningga ke. Ey bolalar, xullas bilmayman, bugun vashshi kasha bo'ldi. Hamma yo'q kallasiga Enasinga kirdida, bilmayman. O'sha oxirgi marta 28 million yutgan bo'lsam, bilmayman, bugun onasinikiga kirdi, почти 15, kecha 25, 40 qilib qaytarib oldi-da. Shu haromilar, o'ynamayman deyman har doim, bilmayman, mana shu o'yinga yana qaytib kirib olaman, mana shu qo'llarim, miyalarim qaltiraydigan bo'lib qoladi-da. Endi seni itvachcha. Unga kiraman bermaydi, bunga kiraman bermaydi, mana shunaqa bermasa bermaydi. Xo'p, mayli bolalar, video shu joyda to'xtatib qo'yaman. Уже miyani dam oltirmasam bo'lmaydi, asab уже yetib keldi joyiga. Hammalarga rahmat. Xayr, sog' bo'lasizlar.